raqamlashtirish jarayoni bugungi kunda turli sohalarning asosi bo'lib ulgurgan. Ayniqsa pandemiya sharoiti ushbu jarayonlarni yanada jadallashtirib yubordi. Bugun radioaloqa, radio eshittirish va televiziya markazi xodimlari uchun tashkil etilgan 5 kunlik o'quv seminari aynan axborot kommunikatsiya texnologiyalarining raqamli iqtisodiyot rivojlantirishdagi o'rni mavzusiga bag'ishlanadi. Bu seminar respublikamiz bo'yicha har bitta hududda bizda korxonamiz tomonidan vakil biriktirilgan o'sha rahbar xodimlarni malakasini oshirish va o'ziga qo'yilayotgan vazifalarni sifatli bajarishdan iborat. Ya'ni bugungi seminarimiz 5 kunlik seminarimizda asosiy kun tartiblarida ya'ni o'sha raqamli iqtisodiyotga yo'naltirilgan, ya'ni qanday xizmat ko'rsatish kerak, qaysi joylarda qo'shimcha xizmatlarni joriy qilish kerak bo'ladi, yaxshi ishlagan xodimlarni rag'batlantirish masalasi qaysi tartibda amalga oshiriladi, qaysi hollarda o'sha berilgan vazifani qanaqadir bir noodatiy yo'l bilan hal qilish masalalari ham bu yerda o'rganish rejalashtirilgan. Bugun AKT vazirligi hamda infaktor loyihasi mana shu o'zlarini jamoalar bilan birgalikda bir nechta yo'nalishlari rahbarlari uchun bir haftalik trening dasturlari boshlandi. Bu yerda asosan butun viloyatlardan kelgan rahbarlar o'tirishdi. Har birlarini oldlarida qo'yilgan o'ziga yarasha muayyan vazifalari bor. Ya'ni A nuqtadan B nuqtaga erishish kerak bo'lgan vazifalari bor. Bu savdo ko'rsatkichlar, bu ijtimoiy masalalardir. Kimni tajribasi qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar, bugungi kunda ilmga bo'lgan ehtiyoj katta. Bu dunyodagi amaliy bir ilmlarni olib, oddiy, sodda o'zbek tilida qilib tushuntirib, qanaqa instrumentlardan foydalanib, o'sha qo'yilgan maqsadga erish mumkinligi haqida bugun birinchi mana hozir qismimizda suhbatlashgan bo'ldik. Endi eng asosiy masala nimada? Joylarda, viloyatlarda, shaharda shu rahbarlarni oldi qo'yilgan bir KPI deydi ingliz tilida erishiladigan ko'rsatkichlarga erish uchun qaysi instrumentlardan foydalanilsa bor resurslardan unumli foydalanish mumkin. Ya'ni ularga berilgan mablag'i, ularga biriktirilgan jamoasi, ularni oldiga bir berilgan resurslardan qanaqa unumli foydalanib o'sha belgilangan natijaga tezroq erishish mumkin, qanaqa qilib savdo ko'rsatkichlarini yaxshi oshirish mumkin. Buning uchun hozir biz o'tayotgan darsimizda strategiyani ishlab chiqarish, ya'ni marketing instrumentlari vositasida, menejment instrumentlari vositasida kerak bo'lsa rahbarlar bilishi kerak bo'lgan bir asosiy moliyaviy ko'rsatkichlardan qanaqa xulosalar qabul qilib, qaysi qarorlari to'g'ri bo'ladi va qaysi qarorlari unchalik samaradorlik bermasligi mumkinligi haqida qisqacha gaplashib o'tgan bo'ldik. Kayfiyatlari yaxshi. Savollar bir yaxshi dadil joyida kerak bo'lsa misollarni berganimizda biz endi masalan biznes egasi sifatida yondashsak bular davlat kompaniyasi, unitar kompaniyasi rahbarlari bo'lganlar uchun qaysidir bir joylarda tafovut bo'ladigan bo'lsa joyida o'ziga yarasha bir bahslar bo'lyapti. Bu odamni quvontiradi. Ayniqsa davlat korxonalari rahbarlari o'z ustidan ishlayotganligi o'ziga yarasha bir quvonarli holat, chunki bular bugun o'zlari birgalikda butun viloyat rahbarlari bilan birga o'tirganlarda bu yerda olingan bilimlarni coffee breaklarda bir tahlil qilish imkoniyati bo'ladi. Keyin 3 kun, 4 kun, 5 kun davomida har xil spikerlardan har xil bilimlar olib, o'ziga yarasha butun bir haligi puzzle deydi, puzzle butun kartinani, butun tasavvurni bir to'liq ko'rish imkoniyatini beradi va albatta borganlardan keyin o'zlarini jamoalariga, joylardagi jamoalarga bir to'g'ri strategiyalarni, to'g'ri xulosalarni, fikrlarni ham etib, ham o'rgatib, ham tatbiq qilib ko'proq oldariga qo'yilgan maqsadlarga erishishga bir foydasi bo'lsa, biz ham xursand bo'lamiz. <Sessizlik>